Barcelona Messi'ni qaytarishga jiddiy kirishdi. PSG futbolchisi Messi yozgi transferlar oynasida klubini o'zgartirishi mumkin. Hujumchi hali yangi shartnoma borasida kelishuvga erishmagan. Parijliklar Leo'ni qolishini istaydi, lekin argentinalik jamoaning keyingi rejalarini bilishni xohlamoqda. Messi shunga qarab qaror qabul qiladi deya xabar bermoqda Fabrizio Romano. Ispaniyaning mashhur insaydiri Gerard Romero ushbu ehtimoli transfer amalga oshirilayotgani haqida yozdi. Uning so'zlariga ko'ra, Barsa Leo'ni La Liga ro'yxatidan o'tkazishga harakat qilmoqda. Bu futbolchilarning oylik maoshini pasayishga ham olib kelishi mumkin. Messi ayni dam Kataloniyaga qaytishga rozilik bildirmadi. Shu sababli Laporta u bilan uchrashib, bunga ko'ndirish kerak. 35 yoshli hujumchi kamida yana 1 yil Yevropada qolmoqchi. U keyinchalik MLC yoki Saudiya Arabistoniga yo'l olishi mumkin. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida o'z do'konlariga ega bo'lgan Sof savdo internet magazini 8 yildan beri o'z klientlariga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Endilikda biz kirib kelayotgan Ramazon oyi munosabati bilan barcha tovarlarimizga skidkalarimizni e'lon qilamiz. Bizning do'konimizda joynamoz, tasbih, Qur'on kitob, do'ppi, shularni xarid qilishingiz mumkin va ro'za-i Ramazon oyida ota-onamizni xursand qiladigan ataydan tayyorlangan podarkalarni xarid qilishingiz mumkin. Qolaversa, sog'ligimiz uchun kerakli bo'lgan alxadaya, qorasedana yog'oz, ozdirish, semirtirish, soch-soqol chiqarish, bo'y o'stirish mahsulotlarini chegirmalar orqali xarid qilishingiz mumkin. Eng asosiysi, har bir klientimizga addushi podarkalarimiz bor. Krishtianu Ronaldu tarixiy rekorddan keyin nimalar dedi? Portugaliya terma jamoasi 2024 yilga Yevropa chempionatining saralash turniridagi ilk uchrashuvini Lissabondagi Jose Alvalade stadionida o'tkazib, Liechtenstein ustidan 4-0 hisobida g'alaba qozondi. 38 yoshli Krishtianu Ronaldu raqib darvozasini 2 marotaba ishg'ol qildi. Bu bahsdagi ishtiroki va natijalari orqali portugaliyalik yulduz terma jamoadagi eng ko'p o'yin o'tkazish, rasmiy bahslardagi eng ko'p gol urish, xalqaro maydonda to'g'rilik bo'yicha bir necha rekordlarni yangiladi. Tarixiy ahamiyat kasb etgan o'yindan keyin Ronaldo o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Terma jamoa uchun yana maydonga tushish va gol urish juda yoqimli, ayniqsa o'yin men uchun katta ahamiyatli bo'lgan arenada tashkil qilingani ajoyib bo'ldi. O'z mamlakatim bosh jamoasi uchun o'yin o'tkazish borasida rekordchi bo'lganimdan faxrlanaman deb yozdi Ronaldo ijtimoiy tarmoqdagi sahifasiga. Eldor Shomurodov va Lukaku tandemini ko'ramizmi? Romada mavsum yakunlanishi bilan tarkibda jiddiy o'zgarishlar bo'lishi kutilmoqda. Yangilanish asosan hujum chizig'ida bo'ladi. Bir necha manbalar jamoaning yetakchi hujumchisiga aylangan Paulo Dybalani katta klublar olib ketib olishini yozmoqda. Argentinalik jahon chempionining o'zi ham Yevropa Chempionlar Ligasida muntazam qatnashadigan grantlardan biriga o'tishga qarshi emas. Qolaversa, Rim klubi rahbariyati Jose Mourinho o'rniga murabbiy qidira boshlagani ham Dybalaning tanloviga ta'sir qilishi aniq, chunki bu hujumchi o'tgan yili yozda bir necha yaxshi takliflar borligiga qaramay, aynan Mourinho'ning chorlovi bilan borlar safiga kelib qo'shilgan edi. Calcio Mercato nashrining ta'kidlashicha, rimliklar angliyalik hujumchi Temi Abrahamdan qutulish harakatiga tushib qolgan. Debyut mavsumida to'g'rilik salohiyatini ko'rsatgan 25 yoshli forward bu yilgi chempionatda o'tirib qoldi. Abraham mavsum boshlangandan beri 38 marotaba maydonga tushib, atigi 7ta gol urdi. Mourinho Temiga avvalgidek ishonch bildirmayapti va uni sotib yuborishlarga qarshi emas. Rim klubi Abraham bo'yicha bir necha rejani amalga oshirmoqchi. Unga ko'ra, Temi yangi hujumchi qidirayotgan Chelsea'ga qaytarib yuboriladi. Londonliklarda o'z tarbiyalanuvchisini 80 million yevroga qaytib sotib olish huquqi bor. Hozir Abrahamning narxi esa bu summaga umuman tortmaydi. Manbalarning yozishicha, rimliklar Abrahamni ortga qaytarib, Chelsea'ga kerak bo'lmay qolgan boshqa yulduz Romelu Lukaku'ni o'z safiga qo'shib olmoqchi. Belgiyalik forward uchun Chelsea 2021 yilda 115 million yevro sarflagan edi. Rekord darajada qimmat transferga aylangan Lukaku Chelsea'da yana o'zini ko'rsata olmadi va ijara asosida kelgan joyi Interga qaytarib yuborildi. Joriy mavsumda Inter safida Romeloning ishlari kutilgan darajada yurishgani yo'q. Milanliklar qimmatbaho o'yinchini to'liq transfer qilish fikridan qaytdi. Mavsum yakunlanishi bilan Lukaku Inter va Chelsea'ga kerak bo'lmagan futbolchiga aylanadi va o'ziga yangi jamoa topishi kerak bo'ladi. Transfer mutaxassislari Roma va Chelsea rahbariyati Abraham va Lukaku rokirovkasi orqali hujum chizig'idagi muammolarni bartaraf etish mumkinligini ta'kidlamoqda. Biz uchun qiziq tomoni mavsum yakunlanishi bilan Eldor Shomurodov ijara muddatini tugatib, Spetsiyadan Rimga qaytadi.
Agar kutilayotgandek Paulo Dybala va Temi Abraham Roman tark etadigan bo'lsa, klub rahbariyati Eldor Shomurodovni yana tarkibga qaytarish ehtimoli oshadi. Demak, transfer mutaxassislarining sxemalarini amalga oshadigan bo'lsa, Eldor Shomurodov jahon futbolining yana bir yulduzi Romelu Lukaku bilan raqobatlashishi va yonma-yon o'ynash imkoniyatiga ega bo'lishini kutishimiz mumkin. Lekin Spetsiyada Eldor Shomurodovning ishlari unchalik yurishmayapti. Yana shuni ta'kidlab o'tishimiz kerakki, bugungi bo'lib o'tgan milliy terma jamoamiz Boliviya qarshi uchrashuvda Eldor Shomurodov o'zining samarali harakatlari bilan ajralib turdi va yagona golga mualliflik qildi. To'g'ri, Eldor Shomurodovning Spetsiyada ishlari yurishmayapti, lekin milliy terma jamoada gollar seriyasini davom ettirmoqda va rekordchimiz Maksim Shatskiy gollarga yetib qoldi. Umid qilamizki, Eldor Shomurodov Spetsiyada ham o'z gollar hisobini ochadi va Spetsiyadagi golsiz seriyasiga chek qo'yadi.